erkak va ayolni sevgisidagi farqni aytib beraman. Ular nimasi bilan farqlanadi? Agar to'g'ri bo'lsa bitta layklardan bosib qo'yasizlar. Kelishiga qaranglar. Erkak kishining sevgisi shundayki, u sahroda suv qidirayotgan odamga o'xshaydi. Suv topib, chanqog'i qongandan keyin yo'lida davom etadi. Endi unga suv unchalik ham muhim emas. Chanqog'i qondi, nafs to'ydi, ketadi, endi yo'lida davom etadi. Ayol kishi Ayol kishi o'sha sahroda soya qidirayotgan odamga o'xshaydi. Endi bir soya topib, uni tagiga kirib olgandan keyin chiqqisi kelmaydi, tashqari issiq bo'ladi-da. O'sha soyani tagida endi u xotirjam, maza qilib yashash xohlaydi. Chiqqisi kelmaydi tashqariga. Bu ayol kishining sevgisi. Hayotga taqqoslaydigan bo'lsa, erkak kishi ham bir qizni, bir ayolni yaxshi ko'radi-da, unga yetib olgungacha harakat qiladi. Seni yaxshi ko'raman, o'ldim, kuydim. Yetib olgandan keyin, nafs qongandan keyin nima bo'ladi? Unchalik ham e'tibor qilmay qo'yadi. Ayol kishi er uchun